Voy, uzr. Ko'zingga qaramaysanmi, mol farosatsiz? Yo, salfetka olib beraman xohlasangiz. Qayerdan, magazindanmi? Yo'q, mashinamdan. Mayli, yuring. Xafa bo'lmang, to'g'risi bilmay qoldim. Xo'p. Yo'q, mayli, hech narsa qilmaydi. Voy, bolani. Namanganda Apple Namangan degan do'konim bor. Bir dona pasport evaziga boshlang'ich to'lov 30% ga Apple hamma mahsulotlarini halol narsa savdoga chiqaramiz. Voy, sizga sertifikatdan telefon bo'pti. O'rtog'im. Alo, ha o'rtoq? Hozir qilib boraman. Unda bularni nimaga olib beribsiz? O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz sekin. Undan tashqari Misr, Turkiya, Azerbayjonga telefonlarni sotamiz. 3 kundan 7 kungacha yetib boradi. Mani ham telefonim sinib ketuvdi, almashtirishim kerak. Bitta xohlasangiz yangi telefon qilib beraman. Yana quvvat sertishga. Hozir qilib boraman, qilib shu yerdaman, keldim. Siz turib turing, xo'p? Hozir. Google sizga aybimni yuvishim uchun. Boshimga baxt qushi qo'ndi shekilli. Anaqa pasportingiz bo'lsa bering, 30% to'laysiz, bitta o'yin qilib beraman. Shunday qilib bera olmaysizmi? Yo'q, tirikchiligim bor meni ham. Mana bu gulni kimga oladingiz endi? Xotinimga. Smarras. O'g'lim aka. Hammasi tugadi. Man qiyin turibman. O'g'lim aka, to'xtang, hozir hammasini tushuntirib beraman. Erta nima telefonni olmayapsan? Asl bashara endi ko'rdim. Yo'q, o'g'lim aka. Beraman. Qo'lingni ol. Ey, qolsin sasot.